Boshimga tushgan mahalda qancha yomon o'tdi o'sha onlarim. Yaxshiligimni bilmay unutib ketgan, qadrimni bilmagan qadrdonlarim. Dali. Hech kimning omadi ketmasin ekan. Yigit bu dunyoda sinmas ekan. Kim oqibat qilsa pul uchun ekan. Shuni bildim men bu hayotda ekan. Qadrimni bilmagan qadrdonlarim, bugun uzoqda qolgan odamlarim, sinib qoldi deb o'ylamang meni. Men hali ham tik yuribman ko'ringani. Qadrimni bilmagan qadrdonlarim, bugun uzoqda qolgan odamlarim, sinib qoldi deb o'ylamang meni. Men hali ham tik turibman ko'ringanda. Ko'zingiz ko'ryapti, xira emasman. Yiqilgan bo'lsam ham yerda qolmaganman. Cho'ntagimga yana pullar to'layapti. Qadrimni bilmaganlar hayron bo'layapti. Dardlar bilan katta bo'ldim men. Qorong'u tunlarda yurdim men. Yonimda deb yurgan ayrim insonlar, pul yo'q paytda yo'q birma birlar. Lekin vaqt menga kuch bag'ishladi. Har bir sinov meni chiniqtirdi. Endi ortga emas, oldinga qarayman. Orzularim sari dadil boraman. Qadrimni bilmagan qadrdonlarim, endi ortimdan qarab qolganlarim, men esa yo'limda davom etaman. Hech kimga yomonlik tilamayman. Qadrimni bilmagan qadrdonlarim, bugun uzoqda qolgan odamlarim, sinib qoldi deb o'ylamaganman. Men hali ham tik turibman, ko'ring endi. Qadrimni bilmagan qadrdonlarim, bugun uzoqda qolgan odamlarim, sinib qoldi deb o'ylamaganman. Men hali ham tik turibman, ko'ring endi.